Dunyodagi eng katta sut emizuvchi hayvon ko'k kitdir. Uning og'irligi 150 tonna, uzunligi 30 metr. Bir kecha kunduzda 2-4 tonna ozuqa yeydi. Eng qizig'i, ko'k kitning tishlari bo'lmaydi. U faqat planktonlar bilan oziqlanadi. Dunyodagi eng katta gul Rafflesia arnoldi bo'lib, u gulni Sumatra orolida Rafflesia va Arnoldi birinchi bo'lib uchratgan va o'zlarining nomini bergan. Gulning diametri 1 metr. Dunyodagi eng katta quruqlikdagi hayvon fildir. Xartumliklar turkumiga kiruvchi bu hayvon 4-5 tonna yuk bosadi. Dunyodagi eng katta yong'oq hosil qiluvchi daraxt Seyshel orolida o'suvchi Seyshel palmasi bo'lib, 13-25 kg tosh bosadigan yong'oqlarni hosil qiladi. Dunyodagi eng katta qush Afrika tuyaqushi bo'lib, bo'yi 3 metr, og'irligi 100 kg, tuxumi esa 1 kiloyu 400 g'ni tashkil qiladi. Tuyaqush uzun va baquvvat oyoqlari yordamida soatiga 60-70 km tezlik bilan yugura oladi. Dunyodagi eng katta toshbaqa dengiz toshbaqasi bo'lib, uning og'irligi 300 kg'ni tashkil qiladi. Dunyodagi eng tez suzuvchi qush pingvindir. Bu ajoyib qush soatiga 36 km tezlik bilan suzadi. Dunyodagi eng katta maymun gorilla bo'lib, bo'yi 2 metr, og'irligi 260 kg'ga yetadi. Dunyodagi eng yirik tungi kapalak Attasus altas. Qanotlari yoyilganda 30 cm'ga yetishi bois, ko'pincha ko'rganlar uni qush deb o'ylashi mumkin. Dunyodagi eng tez uchuvchi hasharot ninach hisoblanadi. Uning harakatining tezligi 57 km/soatga yetadi. Dunyodagi eng tez o'sadigan o'simlik bambuk bo'lib, bir kecha kunduzda 90 cm'ga o'sadi. Eng qizig'i, bambuk daraxt emas, balki o't o'simlikdir. Balandligi 18 metrga yetadi. Dunyodagi eng tili uzun hayvon jirafadir. Uning tili uzunligi qariyb 50 cm ekan. Shu sabab ham u o'z quloqlarini tili bilan tozalaydi. Yana bir jihat. Ko'pchilikning nazdida tuya suvsiz eng ko'p vaqt yura oladigan hayvon hisoblanadi. Biroq yaqinda olimlar jirafaning tuyaga nisbatan ko'proq muddat suvsiz yura olishi mumkinligini isbotlashdi.